Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi 102 raqamiga tezkor xabar kelib tushdi. Unda omborxonaga o'g'rilar kirgani aytilgan. Ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati bu haqda ma'lum qildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari 165 million so'mlik qiymatdagi o'g'irlik jinoyatini fosh qilishdi. Navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra, Yashnobod tumanida joylashgan mas'uliyat cheklangan jamiyat omborxonasida o'g'irlik jinoyati sodir etilgan. Siz tasvirda ko'rib turgan kadrlar aslo sahnalashtirilmagan. Yashnobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lumot berishicha 17-iyun kuni tongi soat 3:40larda Sardor o'zining Shoh ismli sherigi bilan mas'uliyat cheklangan jamiyatining omborxonasiga turli mobil qurilma, smartfonlardan talon-taroj qilish maqsadida yuzlarini berkitgan holda g'ayriqonuniy yo'l bilan kirishadi. O'g'irlik ketayotgan bilib turdim, men pul kerakligini. O'zi ketish tanishimga aytib qo'ydim mashinada, nima ish bo'lsa aytlang, ana qilamiz akkuratni. Bo'ldi, mashinaga tortishdi. O'sha zidaniyani sal buyoqroq edi. Poyiz 2-3 relis bo'lsa, relis pastroq edi. Uzun narvon turgan ekan, 10 metrmi, 12 metrli adashmasam, uzun narvon edi. 2 kishi amallab ko'tardi, og'ir narvon. O'sha tayinlab qo'yishgina, narvonni ko'tardi, yo'lga qo'ydi. O'sha oynani singan joyi bor ekan, o'zi oynamiz o'rtasi singan ekan, karton qo'yib, skuchlab qo'yishgan ekan. Mashinadan tushamiz deb boshda bu baland tushmaymiz deyildi aytgan boshda. Guruch chiqim kelib qoldida, aka. Mana bitta telefonni topib oldim. Bu telefonlarni orasida emas ekanda dedi. Bu xaradinliklarni adelda yotgan ekan degan. Men aytdim, shoshmay turqan dedim. Bu telefon mana bitta turadi. Xaradinlik stiralkalarni ichiga qanaqa tushib qoldi. To'g'rib olmoqchi bo'lgan ekan, lekin nimadir unga xalaqit bergan, nima uchundir olib ketmaganda shunday tashlab ketgan. Tashlab ketgan. Keyin ungacha bordik. Haqiqatan ham qarasak, oyna sinib yotgan ekan. Avvaldan tuzilgan rejaga asosan qo'lga kiritilgan buyumlar ikkiga bo'linish kerak edi va jinoiy guruh a'zolari shunday yo'l tutishdi. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining aniqlashicha, ular omborga binoning yon tomonidagi oynani sindirgan holda kirishgan. 2 soat o'tib gaplashdim, yo'q, qarab sharoitga boshqa uch bo'ldi. Uchta narvonni ko'tardi, shu devorlar oldiga keldi, devorga qo'ydi. Chiqib oynani qolganini sindirganini olib yerga tashladi. Chiqdi, men futbolkani yuziga qo'ygan edim. Chapga o'ngga qaradim, bir 3-4 ta oyna narvonda stelaj yaqin ekan oynaga. Keyin oynada oynaga o'tib, stelajdan tushdi pastga Samsung oldiga, A52ni oldiga keldi, A51 oldiga sumkaga solindi. Uni tugadi, endi bu yoqda yurdi, telefon turganiga qorong'ida qarasu, Mi 12 deb o'yladi, u M12 ekan Samsung, shularni soldi. Shu bilan sumkaga to'ldi, sumkani oldim, ikkita sumkani oldim, yugurib qaytib shu tushgan yo'limizdan chiqdi. Ichki ishlar organlari xodimlarining olib borgan tezkor sa'y-harakatlar natijasida Sardorning yashash joyi aniqlandi va ijaraga olgan uyida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindilar. Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan sudlangan Sardor va uning sherigi Shoh ismli shaxs o'ziga yetarli xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Yuzimi berkitdim, meni hech kim topa olmaydi deb xom xayol qilgan bu kimsalar ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan fosh qilindi. Men aytgan inson bu to'shni ushlaymiz, bu qamalamiz, chunki ichkari kirganda video kamerani ham bor, men tepaga qarab ketgan, har 5 metrimda oldim orqa kamera bor. Men o'sha bilanmi ushlashimni? Shuman bir haftadan ichida ushlaydi. Men uveringni shuna qamalishimga, shu ish qilishdan oldim men o'sha bilanmi qamalishim. Muhtoj edim shu paytda zarar pul kerakini, nima? Shu paytda ya'ni pulimni bilib turib qilganman o'g'ir. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushlangan shaxslarning oldidan o'g'irlangan buyumlar chiqqan va ashyoviy dalil sifatida olib qo'yilgan. Ammo uddaburon kimsalar o'g'irlangan aloqa vositalarining ayrimlarini sotishga ham ulgurishgan. Keyin malikaga keldim, soat 8:30 da bitta telefonni sotdim. Men cho'nchin pul bo'lishi kerak, shu sotgan telefon bor, kvartira oldim. Shu kvartiraga kirib ketdim, chiqmadim lekin. Olexdan ikkitasini qo'ydim, bitta qo'yib sotdim, Olexdan kelishdi. Joyda qarab dokumentni berdim. Keyin bir tanishim bor edi, Abduhamid, shunga telefon qildim. O'sha ushalgan kunim, hatto sandim, uyda mani kelish borni oldim keldi. Qo'liga ikkita telefon berdim. Bor sotib kel shuni, mana ichidan qulab kelib berasan menga. Bo'ldi, yangi botga bordi. Ikkitasini sotib keldi, tez keldi. Yaxshi bo'ldi, normalni bo'lmasa, sotildi, yaxshi bo'ldi. Yana sotib kela olasanmi desam? Sotib kela olaman. 6 ta qo'liga telefon bilan bitta planshet ham berdim. Ketdi bozorga. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 4 qismi A bandi bilan ayblov e'lon qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chora qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda.
Jinoyat sodir etgan shaxs yuziga niqob, qo'liga qo'lqop taqsa ham jazodan qutulib qolmaydi. Sodir etilgan jinoyat albatta fosh qilinadi. Unutmang, jinoyatga jazo muqarrar.